Ko'zin yoshlar, tinglab so'zimni. Jannatlarim, baxtim o'zimni. Quvontirib ikki ko'zimni ota-onam hoji bo'lsaydi. Mehribonim, eng beg'uborim, chiroyligim, eng xushbuqorim, yuragimda yagona zorim. Ota-onam hoji bo'lsaydi. Tashvishlarim ketardi arib, yosh davrida qolmasdan qarib, Ka'batulloh tomon yuzlanib, ota-onam hoji bo'lsaydi. Zamzamlarni ichib kaftida, shodlangancha haram taftida, yaxshilarning yaxshi safida, ota-onam hoji bo'lsaydi.